o'ylaymanki hammamiz tungi osmonda to'lin oyni kuzatgan bo'lsak kerak oy to'lishgan paytda katta bo'lib ko'rinadi va bizga yaqindek bo'lib ko'rinadi aslida oygacha bo'lgan masofa qanday hech o'ylab ko'rganmisiz mana bu yerda yerdan oygacha bo'lgan masofani belgilab olamiz avval va rasmga e'tibor bering mana bu yer mana bu esa oy albatta bu yerda hozir oyning yarmi ko'rsatilgan chunki oy hozir yer va quyosh atrofida joylashgan vaziyatida turibdi mana shunday hisoblaymiz va bizga ya'ni yer shariga qorong'u tarafi bilan qarab turibdi bu yerda hozir urg'uni men masofaga qaratmoqchiman ya'ni yerdan oygacha bo'lgan masofa aslida qanday yerdan oygacha bo'lgan masofa o'zgarib turadi chunki oyning orbitasi mutlaqo aylanadan iborat emas bu biroz eliptik shaklga ega va bu masofa 384000 kilometrga teng ya'ni o'rtacha masofa shunday albatta bu masofa o'zgarib turadi yerning diametrini ham yozib qo'yamiz yerning diametri mana qarib 12700 kilometrga teng 12700 kilometrga teng albatta bir necha kilometrlar qo'shilishi yoki ayrilishi mumkin qanday yo'nalishda işte, diametrni o'lchayotganimizga ko'ra va oyning ham diametrini yozib qo'yamiz oyning diametri yernikidan kichik ancha kichik oyning diametrini biz 3475 kilometr deb yozib qo'yamiz 3475 kilometrga teng deb yozib qo'yamiz diametrlarni taqqoslasak 4 baravarga yaqin farq kelib chiqadi lekin yana bir savol tug'iladi hech o'ylab ko'rganmisiz o'zingizga shu savolni berganmisiz tungi osmondagi to'lin oyni ko'rganingizda va kunduzi quyoshni ko'rganingizda oy va quyoshning o'lchamlari deyarli bir xil ko'rinadi nima uchun aslida quyoshning diametri juda ham katta quyoshning diametrini biz hozir yozib qo'ysak keling va savolimizga javob topsak mana buni biz quyosh deb olamiz va quyoshning diametrini olamiz quyoshning diametri juda ham katta mana quyosh bo'lsa uning diametri 1 million uch ming kilometrga teng 1 million uch ming kilometrga teng albatta ba'zi raqamlarga xato qilayotgan bo'lishim mumkin bu kichik farq hech qisi yo'q va endi yerni tasvirlab olamiz mana bu yerda deylik mana yer men hozir biroz geometriya kursidan tushuncha bermoqchiman tushuncha deganimiz bu ba'zi narsalarni yodga olamiz mana bu yer bu quyosh yerning bir nuqtasidan deylik mana shu nuqtasidan biz quyoshni kuzatyapmiz mana shu nuqtadan kuzatyapmiz deymiz va kuzatayotganimizda mana bunday ko'rinishda burchakli manzara hosil bo'ladi ya'ni quyoshning burchakli ko'rinishi hosil bo'ladi qandaydir burchak ostida ko'rinadi yerdagi kuzatuvchiga nisbatan bu burchakni albatta hisoblash mumkin oddiy trigonometrik formulalar orqali endi biroz xato yoki biroz noto'g'ri masshtabda bo'lsa ham oyni tasvirlab olaman yer bilan quyosh orasida mana taxminan mana bunday mana shu yerda oy joylashgan oyning diametrini biz qancha deb aytdik oyning diametrini biz 3475 kilometrga teng deb aytdik uch ming to'rt yuz yetmish besh kilometr garchi oy quyoshdan bir necha ming barobar yoki bir necha million barabar yo'q million barobar chiqmaydi balki bir necha yuz ming barabar kichik bo'lsa ham diametr jihatidan lekin yerdagi kuzatuvchiga nisbatan bir xil burchakda ko'rinadi bir xil burchakda ko'rinadi degani kuzatuvchi mana bunday to'g'ri chiziqlar tortsa ikkita quyosh va oy bitta burchakning ichiga tushadi taxminan o'lchami bir xildek ko'rinadi bunga asosiy sabab oy va quyoshdan oy va quyoshdan yergacha bo'lgan masofalar hisoblanadi oydan yergacha bo'lgan masofani biz aytdik mana bu masofa bu masofa bizda uch yuz sakson ming kilometrga teng taxminan 384 yuz ming kilometr albatta taxminan deyayotganimiz bu taxminiy son emas balki o'rtacha qiymat chunki o'zgarib turadi endi yerdan quyoshgacha bo'lgan masofani yozib olamiz yerdan quyoshgacha bo'lgan masofa bir yuz ellik million kilometrga teng o'rtacha qiymat mana shu masofaning o'rtacha qiymati bir yuzi ellik bir yuz ellik million kilometrga teng endi quyosh diametrining mana bu masofaga nisbati oy diametrining mana bu masofaga nisbatiga teng oddiy geometrik qonuniyat uchburchaklarning o'xshashligi yoki teskarisi yerdan oygacha bo'lgan masofaning oyning diametriga nisbati bu mana bu burchakning katangensini bildiradi xuddi shu burchakning katangensi yerdan quyoshgacha bo'lgan masofaning quyoshning diametriga nisbatiga teng keling shu nisbatlarni yozib qo'yamiz avval oyga taalluqli nisbatni yozamiz 384 yuz sakson mingni oyning diametriga bo'lsak 3475. bu taxminan teng bo'lar ekan yerdan quyoshgacha bo'lgan masofaning ya'ni 150 million kilometrning quyoshning diametriga nisbati 1 million uch yuzi to'qson ming 1 million 390 yuz ming kilometrga nisbati va mana shu nisbat taxminan ya'ni o'rtacha 108 ga teng keling shuni bir hisoblab ko'raylik kalkulyator yordamida ishonchimiz komil bo'lishi uchun uch yuz sakson to'rt ming kilometrni mana bu sonni bo'lyapmiz yo'q men noto'g'ri yozib yubordim uch yuz sakson ming ana endi to'g'ri bo'ldi bo'lamiz nechiga uch ming to'rt yuz yetmish beshga uch ming to'rt yuz yetmish beshga oyning diametriga bo'lyapmiz bu son bir yuz o'n chiqdi endi mana bu nisbatni olamiz bir yuz ellik oltita nol bir yuz ellik million kilometrni quyoshning diametriga bo'lamiz bir million uch yuz to'qson ming va bu nisbat bir yuz yetti bir yuzi sakkiz chiqdi albatta farqi bor chunki mutlaqo teng emas ularning burchakli ko'rinishlari lekin bir biriga juda yaqin ya'ni mana shu o'rtacha nisbatni bir yuzi sakkiz deb oldik endi oyga taalluqli bo'lgan keyingi ma'lumot bilan tanishamiz ya'ni aslida o'zimizga o'zimiz savol berib ko'rishimiz kerak bo'ladi so'ngra shu savollarga javob topsak bilimga ega bo'lamiz nima uchun yerdan oyga qaralganida turli vaqtlarda oy turlicha ko'rinadi mana bu rasmda tashqarida oyning turli xil ko'rinishlari ya'ni oyning fazalari holatlari tasvirlangan mana bu ichkaridagi rasmda esa oyning yer atrofidagi aylanish yo'nalishi tasvirlangan mana shu yo'nalishni biz ham chizib qo'yishimiz mumkin biroz chiroyliroq chizishga harakat qilamiz mana bunday yo'nalishda oy aylanadi yerning quyosh atrofida aylanish orbitasiga agar biz shimoliy qutidan qarasak shunda oy soat strelkasiga qarama qarshi yo'nalishda aylanayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi qachonki mana bu oy yer va quyoshning orasida joylashsa bu yerda izoh berib o'tamiz quyosh hozir mana bu tarafda joylashgan bo'ladi ya'ni o'ng tarafda joylashgan quyoshning bir qismini chizyapman va quyoshdan kelayotgan nurlar hozir mana chap tarafga yo'nalgan yerga qarab kelayotgan nurlar shunda quyosh nurlari oyning bizdan teskari tarafdagi yarmini yoritgan bo'ladi oyning biz tarafdagi ya'ni yer shari tarafidagi qismi qorong'u holatda bo'ladi va shuning uchun biz yangi oy chiqqan mahalda ya'ni oy yer bilan quyoshning o'rtasida turib qolgan mahalida biz oyni ko'rmaymiz ya'ni oyning qorong'u tarafi bizga qarab turgan bo'ladi yorug' tarafi quyosh tarafda bo'ladi va biz buni yangi oy deb ataymiz so'ngra ma'lum bir kunlar o'tganidan so'ng biz yangi oyni ko'ramiz ya'ni mana bu holatni ko'ramiz e'tibor bering biz aksariyat qismi qorong'u bo'lgan va bir qismi birozgina qismi yorug' bo'lgan oyni ko'ryapmiz ya'ni mana bu yerdagi qismini ko'ryapmiz va biz buni yangi oy deymiz yoki hilol deb ataymiz va ko'pgina davlatlarning bayrog'ida mana shu belgini uchratishingiz mumkin ya'ni yangi oyning shakli ifodalangan va buni biz demak yangi oy deb atadik ma'lum bir kunlar o'tdi xususan bir hafta o'tdi bir hafta bu oy taqvimi bo'yicha chorak oy hisoblanadi va endi yana quyoshdan kelayotgan nurlar oyning yarmini yoritib turibdi va biz yerdan oyga qarasak endi yarmi yoritilgan mana yarmi yoritilgan va yarmi yoritilmagan oyni ko'ramiz va yana ma'lum bir kunlar o'tganidan so'ng endi oy yerning narigi tarafiga o'tadi bu holatda yer shari oy bilan quyoshning o'rtasida bo'lib qoladi va endi quyoshdan kelayotgan nurlar mana oyning mana bu yarmini yoritib turibdi biz oyga qaraganimizda oyning to'liq yoritilgan yarmini ko'rayotgan bo'lamiz ya'ni oyning qolgan yarmi orqa tarafda bo'ladi xuddi mana bu holatning teskarisi va oy o'z yo'nalishini to'g'riroq o'z yo'nalishi bo'ylab harakatini davom ettiradi yer atrofidagi va endi oy kamayishga o'tadi ya'ni oyning yorug' bo'lib turgan qismi kamayib boradi va endi deylik yerdan turib mana bu oyni kuzatganimizda biz eski oyni ko'ramiz eski oy degani oy kamayib kamayib endilikda qora holatga o'tyapti qora deganimiz qorong'u holatga o'tyapti oyning bir qismigina yoritilgan holatini ko'ryapmiz xuddiki mana bu yerdagi hilolning ya'ni yangi oyning teskari holatini ko'rayotgan bo'lamiz va yana ma'lum bir kunlardan so'ng endi oy umuman ko'rinmasdan qoladi va mana shu sиkl mana shu davriylik yigirma sakkiz kunda takrorlanadi yigirma sakkiz kun va bunda qamariy taqvim bo'yicha ya'ni ba'zi davlatlar oy taqvimidan foydalanadi oy taqvimiga ko'ra to'liq bir oy o'tgan bo'ladi lekin bu bo bizning foydalanadigan taqvimdagi oy bilan mos kelmaydi bizda oy o'ttiz o'ttiz bir kun qilib belgilangan va bizning taqvim yerning quyosh atrofida aylanishiga asoslangan holda tuzilgan bu oy taqvimida esa oyning yer atrofidagi bir marta to'liq aylanishiga asoslangan holda tuzilgan bo'ladi va o'zingizga endi savol berib ko'ring va shu savolga javob topishga harakat qilib ko'ring o'zingiz va birgalikda keyinroq javob topamiz oy yer bilan quyoshning o'rtasida turgan holatda nima uchun quyosh tutilishini ko'ravermaymiz ya'ni har yangi oy chiqadigan mahalda nima uchun quyosh tutilishi sodir bo'lmaydi va xuddi shunday savol oy yerning narigi tarafiga o'tganida ya'ni mana bu holatda bo'lganida nima uchun har to'lin oy bo'lgan holda ya'ni mana shunday holatlarda vaziyatlarda biz oy tutilishini ko'rmaymiz har oyda ko'rib turishimiz kerak edi lekin unday bo'lmaydi nima uchun oy yerning soya sohasiga o'tgan mahalida ham oy ko'rinib turaveradi har safar ham oy tutilishi ro'y bermaydi mana shu ikkita savolga o'zingiz mustaqil ravishda javob topishga harakat qilib ko'ring